أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Assalomu alaykum muhtaram birodarlar. Bugun sizlar bilan yo'qolgan odamni topish haqida suhbatlashamiz. Kuni kecha Rossiya nomeridan menga bir maktub keldi. Maktubda shunday yozilgan: Assalomu alaykum domla, yaxshimisiz? Sizga bir iltimos bilan murojaat qilyapman. Xabaringiz bo'lsa kerak, internet tarmoqlarida Abdulazizni yo'qolgani haqida videolar chiqdi. Sizga iltimosimiz bor edi. Abdulazizni ota-onasini bag'riga qaytishiga yordam bering. Kimdir tutqunlikda ushlab turibdi ekan. Har kuni videolarni ko'rib yig'laymiz. Qanday qutqarsa bo'ladi? Allohning yo'lida yordam bering, iltimos. Abdulaziz bizga hech kim emas. Shunchaki qaytishini xohlardik. Mana bu mu'minning bir go'zal alomatlaridandir. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam shunday deganlar: Tug'ishganlargina aka-uka emaslar. Haqiqiy mu'minlar aka-ukadirlar. Yana mag'ribdagi mu'minga tikan kirsa, mashriqdagi mu'minning oyog'i og'riydi. Dinimiz eng go'zal din. Shunchaki ko'pchilik buni yaxshi bilmasligidan undan bexabardir. Shu maktubni menga yozgan kishidan Alloh rozi bo'lsin. Ikki dunyo saodatiga erishsin. Hatto duosini o'qib bersam, haqqini berishini ham yozgan. Bu butun hammamizni musibatimiz bo'lsa, bunga haq olamizmi? Siz birodar shuni bergancha ajrga erishdingiz. Alloh sizni musofir yurtlarda turli fitnalardan o'z omonida saqlasin. Muhtaram birodarlar, to'g'risi menda yumushim juda ko'p bo'lgani bois internetga oz kiraman. Ushbu maktubni olgach, kirib voqeadan xabardor bo'ldim. Rahmat kuyinchak blogerlarimizga, ularga yordam berayotgan birodarlarimizga ham. Hammalari chora izlab o'zlarining qimmatli vaqtlarini ajratib mehnat qilmoqdalar. Ammo jinlar olami ham bu ishlarga o'z vakillarini aralashtirib, chalg'itish ishlarini boshlab yuborganlarni ko'ryapmiz. Blogger ukalarimizga turli tomondan men ekstrasensman, men uman, men buman deya Abdulazizni topib berishlarini aytyaptilar. Hatto ba'zilar buning evaziga pul ham talab qilishmoqda. Yana folbinlar chiqib o'z baxtlarini sinab ko'ryaptilar. Ularni jinlar yolg'on xabarlar bilan chalg'ityapti. Birisi men folbin emasman, menga ko'rinadi. Ana shunaqa xislatliman deydi. Bu folbinlikni sal qog'ozga o'rashga urinyapti-yu, ammo folbinlikdan boshqa narsa emas. Buni arroflik ham deydilar. G'aybni da'vo qiluvchi degani. Ekstrasenslik ham shu arroflik, folbinlikning zamonaviy formasi xolos. Islom shariati usuliga binoan ular tasdiqlanmaydi. Sharh va aqoidun nasafiyya shunday matnlar bor. Va tasdiqu kahini bima yakhbaruhu anil g'aybi kufrun. G'aybdan xabar bergan kohinning tasdig'i kufrdir. Bu mening so'zim emas. Yurtdoshimiz dunyoga o'z ilmlari bilan tanilgan Imom Nasafiyning ijtihod bilan aytgan so'zlaridir. Sharhida Sa'diddin Taftazoniy shunday yozadilar: Liqawlihi alayhi salatu va sallama man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima anzalallohu ta'ala ala Muhammadin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam so'zlari: Kimki kohinga borsa va so'zini tasdiqlasa, Allohu taolo Muhammad sallallohu alayhi va sallamga nozil qilgan narsasiga kufr keltiribdi. Taftazoni yozadilar: Wa kahinu huvallazi yakhbaru anil kawaini fi mustaqbilil zanani va yad'a ma'rifatal asrara va muta'alata ilmal g'aybi. Kohin shunday kishiki, kelajakda bo'ladigan ishlardan xabar beradi va ilmi g'aybni sirlaridan bilishini da'vo qiladi. Demak, Abdulaziz tirik yoki o'lik, 4 kunda xabar keladi, topiladi deyuvchilar ushbu qoidaga binoan ilmi g'aybni da'vo qiluvchi kishilardir. Ularni tasdiqlash Qur'onga shak keltirish ekani Nasafiy bobomiz so'zlaridan ma'lum bo'ldi. Sharh Aqidatut Tahoviya kitobida shunday matn bor. Bismillahir rohmanir rohim. ولا نصدق كاهنا ولا عرافا كاهن وعرافلارنى تصدقلمايمىز. شرحدا محمد يونس خالص شونداي يازادى: يريد المصنف رحمه الله ان كل من يخبر عن الغيب باسم الكاهن او عراف او باي اسم كان لا نصدقه، وليس لمؤمن ان يصدقه، بل كل من خالف الشرعية المصطفوية وان طار في الهواء ومشى على الماء أو قلب الحجر ذهبا
فنحن لا نحسبه وليا من أولياء الله ولا نصدقه فيما يخبر عن المغيبات بل هو من أولياء الشيطان. Bundan musannif rahimahulloh har bir g'aybdan xabar beruvchi xoh kohin arrof ismi bilan bo'lsin xoh boshqa ism bilan bo'lsin tasdiqlamaymiz. Mu'min uchun tasdiqlamaslik tushadi. Har bir shariatga xilof qiluvchi havoda uchib ko'rsatsa ham, suv ustida yursa ham, toshlarni oltinga aylantirib bersa ham Allohning avliyolaridan bo'lgan avliyo deb hisoblamaymiz. G'aybdan bergan xabarini tasdiqlamaymiz. Balki u shaytonning avliyosidir. G'aybdan ba'zisini Alloh o'z payg'ambariga va valisiga xabar berishi haq. Valilar xalq ichida yashirilgan, ammo ularning ishida bir dona shariatga xilof ish ko'rilsa, karomatlari tasdiqlamasligi bu o'rinda munosib ta'riflangan. Soxta avliyolik esa shaytonning avliyolari bo'lishi. Jinlar g'ayrioddiy ishlar va xabarlarni yetkazishadi. Tavhid ilmini bilmagan kishi shariatga xilof qiluvchi hisoblanadi. Chunki bu ilmni bilishi farz ayn. U farz aynni tark qilib gunohi kabira ustida turib, qanday avliyoulloh bo'lsin. Men xislatli, ana shunaqa xudo yuqtirgan narsa bor menda, deyish o'z avliyolikni da'vo qilishdir. Ammo ilmi aqoiddan ilmi zaruratini bilmasligi gapirayotgan gapidan ma'lum. U qanday qilib avliyo bo'lishi mumkin? Oddiy bir mustahabni tark qilganni avliyolik tasdiqlanmaydi. Bugun otning o'limi, itning bayrami degandek yolg'onchilar o'rtaga chiqib, turli yolg'onlar bilan nasiba olishga urinmoqdalar. Gapi to'g'ri chiqib qolgudek bo'lsa, mashhurlik va mulkka erishish umidida bo'lgan arroflar o'rtaga chiqib olgani ko'rinyapti. Ammo folbinni aralashtirmanglar deb turgan birodarlarimizga tasanno bo'lsin. Folbinning gapini tarqatib, birortasining gapi tasodifan to'g'ri chiqib qolsa, ko'pchilik uni tasdiqlab qo'yishlari xavfini oldini olaylik demoqdalar. Har bir ishda Allohning sinovi bor. Bu sinovlardan ilmi irfon bilangina omon o'tish mumkin. Ushbu kitob davomida shunday yozadi. Ba'zilar ibodatning ko'pligi, taqvoning balandligidan ba'zi g'ayblar oshkor bo'lishi mumkin. Xoh tushida, xoh o'ngida, shunda ham aniq qilib falon ish bo'ladi demaydi. Bo'lishi mumkin inshaalloh deyiladi. Ovozi qilib riyokorlik qilinmaydi. Birodarlar, kufr deganda qarshilik ma'nosi bor. Shirku kufrni noto'g'ri tushunuvchilarga gapimiz shu. Darhol bir-birlarini dindan chiquvda ayblab ketmasinlar uchun. Hamma g'aybni biladi degan fikr bilan tasdiqlasa, uni Allohga shirik qilib dindan chiqadi. Ammo ba'zi g'aybni Allohning beruvi bilan to'g'ri aytadi desa, aqida usuliga ters bo'lgan bois gunohi kabira bo'ladi. Xullas bu chuqur tekshirilib, hukm chiqariladigan masala. Aytmoqchi bo'lganimiz, bu g'aybdan gunoh orttirib yoki iymoningizni xatarga qo'ymang. Axir biz Buxoriylar, Termiziylar, Nasafiylar avlodlarimiz. Ularga munosib avlod bo'laylik. Daraksiz yo'qolgan kishi uchun Tahajjud namozidan so'ng Alloh taolaning Xobir ismini 1001 marta, so'ng Nur surasining 40-oyatini 7 marta o'qib, yo'qolgan odamni topilishini Allohdan so'rasa, bu ism va oyatning sirli barakoti ila yo'qolgan topiladi. Xabari keladi inshaalloh. Xobir ismini o'qiganda Ya Xobir, Ya Xobir, Ya Xobir deya o'qiladi. Bu bizning tajribamizda ko'p bor sinalgan oyat budur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أو كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه السحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده ولم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور Sadaqallohu azim. Marhamat Abdulazizni topilishini istaganlar bu amalni qilsinlar. Ajridan bahramand bo'lsinlar.